YouTube ko'ruvchilar, mana bugungi videomizda Toyota Camry 2.4 объем 35-kuzov. Toyota hozir buni krishkasini qo'ydik, sababi ko'rsatish uchun, tushunarli bo'lish uchun. Toyota mana 16 klapanli Vitay motori. Hozir biz svetchalari ham birinchi shu aytganimizdek 4-kompyuterga berdi, diagnostika qilgandi. Keyin plus bizga bu yerga qanaqa nima bo'lib keldi? Datchik, regulator, vanus, raspredval ashibga bergan. Hozir ochib ko'ramiz, qani nima bo'ldi. Bu masala ozganda signal berar ekan kompyuterga. Hozir ko'ramiz, qani nima. Bo'lmasa datchik boshqa qo'yib ko'ramiz, bo'lmasa o'zi dalshi sep zamina shtobi osonidan birinchi qilish kerak, toshni aniq qilib. Hozir ko'rasizlar, mana yechilyapti. 10 boltda mana shu yerda kollektor yonida. Yechilishini mana ko'ryapsizlar. Datchik yechildi. İçini tozaladik, fon işte. Endi buni qo'yib ko'ramiz, qani qanday bo'ladi, nima bo'ladi, tekshiramiz. Agar sizlar qanaqa zuv, qatan chiqyapti, nimaga chiqyapti bilsanglar kommentariyaga yozinglar. Qanaqa paytda nima qilish kerak, nimadan chiqdi, shularga. Mana verxni krishkani yechishimiz kerak, sababi mana boltlar bor. 1 2 3 4 5 6 7 8 bolt va lishniy sim kabel shlanglar olinadi va verxni krishka olinadi. Biz katyushkani yechmadik-ku, zubor ko'tarib oldik, sababi ish ko'paytirmasdan. Mana ko'ryapsizlar. Shuna qilib ko'tarasizlar. Prosta bir xil bo'lgani uchun nima bo'lyapti? Mana oldik. Mana ko'ryapsizlar. Ko'rdinglar? Nagar kir ichida va sep qattiq turibdi, sep. Biz sepdan deb o'yladik, zuvokka ko'ryapsizlar. Tekshirishimiz kerak. Buni vanusi, mana datchik bu pastida vanusga qarab turibdi. Ko'ryapsizlar. Ko'rinyapti. Raspredval, birinchi raspredval, ikkinchi va gidrokompensatorlar ko'rinyapti sizlarga. Bular deydi, gidrokompensatorlar stakanchiklar bor. Mana balonni ham yechib oldik, sababi maydan shikishni aylantirish kerak va sepni bo'sh va bo'sh emasligini tekshirish kerak. Mana ichi ko'rinayotgan bo'lsa, polностью hammasini mana ko'ryapsizlar. Ishchi sistemasi Camry'di. Biz mana shuni yechmoqchi edik. Avval toshni diagnostika qilaylik deb aytdik-ku. Shtobi aniq qilib keyin yechsak yaxshiroq bo'ladi. Mana hozir bo'sh положенияsi. O'sha mana bitta zub qilgandan keyin tarram bo'lyapti. Yana bitta obratni orqaga. Mana bitta, yana o'sha tarram bo'lyapti. Shu masalan ko'rdingiz. Bitta bo'sh. Jara yozinglar, sep shunaqa положенияda bo'sh bo'ladi, bo'sh emas. Qanday aytib o'tinglar, iltimos. Bitta to'lagandan keyin mana qattiq ko'ryapsiz. Bitta to'lasa qattiq, bitta zub orqaga bersa o'sha bo'sh. Atak mana quruq. Mana poddomini endi yechamiz. Poddomini yog'ini to'kib, xudo xolasa tekshirib olamiz. Mana ko'ryapsizlar.
Onu iç kerak ama. Poddomni olganimizdan keyin balansirovkalarni yechdik. Space boltlar, galovka bilan. Space bu galovka har kimda uchralmaydi. O'sha galovka, mnogogranniy galovka bilan 8 ta o'zma yerda mushayt qildi. Utkasini yechdik. 2.10 boltda utkani yechamiz. Mana ushlab turasiz. Mana utkani yechib, paputi tozalab utkani qo'yamiz. Gaykasini men qo'ydim. Utkani yechib, mana bu yerda yechsa bo'ladi. Mana boltlarini oldik. Mana grantlari bilan ehtiyot qila olamiz. Kamukka qanday bo'lyapti положение. Mana oldik. Turishda buni qo'yamiz. Nima bo'ldi, qanday? Mana strushka işte mana quladish tayinlagan. Mana yo'llari. Mana kому-то как deydi-ku. Strushkalar mana ichi to'la strushka, vkладыш, qarqar, mana jarjar. Mana balansirovchniklar keldi. No eskisi o'zi. Ahvoli yomon, ko'ryapgan bo'lsanglar mana. Va yangisi keldi. Yangisi gidetda bu komplekt vkladishlari bilan, bunday aytganda, vkladishi bilan beusi 10.000 8.000 atrofida ekan. Bu vkladishi отдельно bunisi bilan keldi. Gidetda 7.000 8.500 atrofida keldi. Zapchaslarini ham ko'pincha so'raysizlar, qanday bo'ladi, qanday. Xizmati ishiga qarab ko'ramiz, shunga qarab dogovorlanadi. U muncha bo'ladi. Bunaqa deya olmaymiz biz, sababi ishchi bir xil paytda ko'payib ketadi, bir xil paytda oson bo'lib qoladi. Shunga qarab dogovorlashib, ma'qilib kelishib. Mana yo'llarni ham oldik. Mana yer ahvolini ko'ryapsizlar. O'ta necha aytganda ketib qolgan. Holi sal og'irroq. Harakat qilib qo'yib ko'ramiz. Inshaalloh. Hozir qo'yamiz, vkladishlarni qo'yamiz. Mana vkladishlarini qo'yib, bu yerda smaska qildik. Smaskalab guli-guliga qo'yib, deydimi? Zubi-zubiga qo'yib, hozir mana qo'yamiz, xudo xolasa. Mana balansirovka soldik mana. Ko'ryapsizlar, mayda zubi. Zubini kechagida yechayotganda ko'rsatgandik. Zub bunday qilganimizda, qimlatganimizda endi zuvuk baland edi. Hozir yana qotirsak, o'sha yo'q bo'lyapti, zuvugi yo'q. Hozir bu yerdan shiftdan aylantirib ko'ramiz. Xalostoy qanday zuvuk ele bu yerga tegadi ko'ramiz. Shunga qarab dalcha keyin poddomini qo'yamiz va utkani qo'yamiz обязательно. To'g'ri, utka qolib ketdi deyapsiz ham bo'lishingiz mumkin. Mana yog'ini solyapmiz. Xudo xolasa filtr qo'yildi. Mana shupni tekshiramiz. Balon poddomini qo'yayotgan jarayonni ololmadim, uzr so'rayman. Yog'larni urvinini ko'rdik. Hammasi joyida. Avtomatikini hozir yurgizganda ko'ramiz. Hozir xudo xolasa germetiklari qotdi. Xudo xolasa yurgizamiz. Inshaalloh. Mana xudo xolasa Camry'ga Toyota'ga mindik. Yo'qsin. Bizga ham nasib qilsin deydi-ku. Minishlar. Mana zamon ochamiz. Parkovka. Dальше. Bismillahirrohmanirrohim. Motorni ko'ryapsizlar, ishlash jarayonini. Mana shu zuvgi baland, motor stuk bo'lgan, maslar yegan, rasxod bo'lgan. Buning uchun biz motorini yechamiz. Motorni yechish jarayonini keyingi videoda ko'rsatamiz. Sababi o'zi ko'p videolar ko'rdim.
sababi ichmasak bo'lmaydi. Ish degandan keyin yechish kerak, boshqa qiladi, konteyner remont qilish kerak, shuning uchun.